Shogird. Obunachilar qilayotgan mebellarga обзор qiling deyishyapti. Narxlar aytib yuboring. Birinchida nechi pul mana shu akril? Bunisi 4 million so'm aytyapti. Bo'lganini aytavering nimaga anaqaga. 3,5 million qilib beryapmiz. 2,35 2,35 bo'yi ham akril material. Bu 240 lik, bu laminatli. Buni 2 million 300 ming, Farg'ona bo'ylab доставка si ichida. 270 lik akril, ichlari kafel bosilgan, toza ish bu ham. Plastmassa vakuum oshiq moshiq. 3,5 millionga tashlab beramiz buni ham, yo'l kira ichida. 1,20 lik 900 ming so'm. Oshiq moshiqlari vakuumli, toza ish. O'zi tortib oladigan oshiq moshiqlarni qo'yib berganmiz, plastmas. Orqadachi крашеный ishimiz qolib ketgan, 2,35 lik. 3 million qilib beraveramiz. 180 lik akril 2 million qilib beramiz. 180 ga 210 205 bo'yi. Bular laminatli, 1 million 600 mingdan dastlabkicha tashlab beramiz Farg'ona ichiga.